O'zbekiston Respublikasiga kelish ingiz munosabati bilan to'plandi. Faxriy qorovul boshlig'i mayor Xanikov. Thank you.
Muhtaram teletomoshabin do'stlar, biz to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya orqali Ko'ksaroy qarorgohida Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning rasmiy kutib olish marosimiga guvoh bo'lyapmiz. Davlat rahbarlari dastavval hukumat a'zolari bilan tanishtirildi va albatta navbat esa diplomatik korpus rahbarlari va albatta mazkur Ko'ksaroy qarorgohida ishtirok etish uchun tashrif buyurgan a'zolarga. Bugun yaqin daqiqalarda va ayni mana shu daqiqalardan boshlab dastur doirasida tashrifning asosiy voqealari boshlanadi. Tor doiradagi ikki davlat rahbarlarining uchrashuvlari